assalomu alaykum hurmatli aziz talabalar bugun umumiy tilshunoslik fanining to'rtinchi maruzasi bo'yicha siz bilan o'qib o'rganamiz maruzamiz tilshunoslik tarixidagi yo'nalishlar va maktablar 3 mavzuimizda uyg'onish davri tilshunosligi haqida bir fikrlashdik gumbul ta'limotlari haqida qisqa fikrga ega bo'ldik ba'zi bir ta'kidlaydigan jihatlar mavjud har hargalgidek demak uyg'onish davri tilshunosligi o'n beshinchi o'n yetti o'n sakkizinchi asr bilan bog'liq bo'ldi nimaga uyg'onish davri deganda biz ularga sizga misollar keltirdik umuman tilning nazariy asosi yaratildi dedik gombold tomonidan mra kompr ilmi ya'ni qiyosiy tarixiy lingvistika qiyosiy tarixiy metod shakllandi hop yana sabablar endi yunon va hind olimlarining antik davrda o'rgangan ta'limotlarga qiziqish yevropada aynan mana shu davrlarga to'g'ri keldi o'n yettinchi o'n sakkizinchi asrlarda ana shu manbalarni o'rganish jarayonida tilda bir yangi davr boshlandi parallel grammatikasi haqida fikrga ega bo'ldingiz bu o'n yettinchi asr bilan bog'liq mundoq olib qarasak ana o'sha uyg'onish davriga bir asos bo'ladigan tilshunoslik sohasida yuzaga kelgan birinchi grammatikalardan ungacha til tadqiqi bo'yicha har xil fonetika leksikologiya grammatika haqida fikrlar yuzaga keldi va umumiy ratsional grammatika shakllandi bu umumiy ratsional grammatika xullas porrayal grammatikasi deb yuritildi dedik bunda asosan nutq ilmi bilan bog'liq ilmlar asos bo'ldi fonetika va grammatika ilmlari yaxshi o'rganildi til hodisalarini mantiq asosida umuman mantiqqa bo'ysundirildi dedik nima bo'lganda ham bu davrda shu grammatikaning ahamiyati o'sha davrlarda ma'lum ma'noda keyingi dunyo tillarining o'z xususiyatidan kelib chiqib grammatikasini shakllantirishga bir sabab bo'lgan demak ilmlardan biri edi endi yani o'sha davrlarda til hodisasiga bo'lgan munosabat bu bugungidek tilni ijtimoiy hodisa sifatida qaralmasligi edi aynan o'sha parael grammatikasini yuzaga kelishida ham qiyosiy tarifiy tilshunosliknin yuzaga kelishidan oldinroq tilni o'zgarmas hodisa sifatida qaradida aynan tilga berilgan tarifni ya'ni tilni o'zgaruvchan hodisa ekanligiga e'tiborni qaratish ham bu renessans davri bilan bog'liq deb tushunamiz demak gomboltning boshqa tilshunoslardan farqi virgirim fon gobol endi nafaqat qiyosiy tarixiy metod asosida umuman tilning nazariyasi bilan shug'ullanuvchi yirik olimlardan biri u unin tilshunosligini biz til falsafasi deb nomlashimizga to'g'ri keladi hmm. o'sha qiyosiy tarixiy lingvistika bilan shug'ullangan frans bo rasmus rask yakub kgrim hamda vastokovlarga bir ustoz sifatida yuzaga keladi chunki gumboltning ta'limoti faqat qiyosiy tarixiy metod asosida emas buni biz uh, falsafiy ya'ni uning ta'limotini til falsafasi deb qarayapmiz ana shu ham kom yo'nalishida ham falsafiy asosda bir paytlar tilni falsafa sifatida o'rganish yuzaga kelgan ediku yuonlarda ana shu ikki jihatni o'rganadi shu jihatdan demak bu jihatlari bilan ularga ustoz vazifasini bajaradi endi gombolt til formasini yaratdi dedik ya'ni til formasi deganda tilni forma deb ta'rif qiluvchi tilning formasi nutq tovushlaridan tashkil topishi qayd etuvchi ta'limot ekanligini ham o'sha şey gomboltda ko'rdik Tilning ichki formasi haqida gapirildi ya'ni uni falsafiy fikrlashi shu yerda namoyon bo'ladi xalq ruhi bilan bog'lanib xalq ruhining qandayligini aks ettiradigan hamda so'z orqali ifodalanadigan ma'nosi bu tilning ichki formasidir deydi xullas gumbultni biz ham nazariy ham falsafiy tilga munosabatda bo'lgan bir olim sifatida ko'rishimiz kerak bo'ladi ayniqsa uni har qanday xalqning tilida uning ruhi yotadi yoki uning ruhiyatida tili aks etadi degan bir jumboqli nazariy falsafiy bir fikr bilan bog'landik e'tibor bergan bo'lsangiz bunday o'ylab qarasak gumbol juda to'g'ri fikr qilgan ko'rinadi chunki amerikalik bir tilshunos eynshteyn haqida ya'ni tilning har bir tilda ma'lum bir millatning ruhi yotishi bilan bog'liq bir fikrni ilgari suradiki agar enshteyn ingliz tilida idrok etmaganda uning yaratgan ixtirolari bu darajada nufuzga ega bo'lmas edi deydi aslida enshtein uning ona tili bu nemis tili nemis tilini ham ya'ni roman terman german tillarini juda yaxshi bilgan mutaxassis juda yaxshi fikrlaydigan shaxs a biroq butun ixtirolar ingliz tilida amalga oshganligi uchun qarang o'sha til egalari ingliz olimi mana shunday tilning o'ziga xos xususiyatlarini eynshteynning yutuqlari bilan moslab tushuntiryapti mana shu yerda bir fikr jonlanganligini ko'rsangiz bo'ladi demak ixtirolar tili ekanda ingliz tili biz ham aytishimiz mumkin agar navoiy turkiy tilda ijod qilmaganda uning shon shuhrati nuffuzi bu qadar yuksak bo'lishi mumkin emas edi deyishimiz mumkin mana shu fikrlar gomboltning o'sha falsafiy nazariy fikrlariga ham ohang ya'ni har bir tilda ma'lum bir millatning ruhi o' yotadi degani biroq endi chunki fan falsafiy nazariy o'z o'zidan biz siz bilan mustaqil fikrlashni o'rganishimiz kerak bo'ladi bu fikrlar biroz gomboltdan keyin o'rganildi tanqidga olindi ya'ni gomboltni aytdiki tilni ruhiyat bilan bog'lab qo'ydi nahotki tilning taraqqiyotida tilning shakllanishida shu millatning <coughs> e'tiqodi uning urf odatlari joylashish hududi bular nahotki ta'sir qilmasa uning yashash jamiyati bular hammasi ham ta'sir qilishi kerak ediku degan fikr bilan demak gonboltni fikriga qarshi borganlar bo'ldi meni nazarimda ham xuddi shunday agar gombolchasiga biz fikrlaydigan bo'lsak ya'ni har bir tilda shu millatning ruhiyati yotadi deydigan bo'lsak bu degani sodda qilib tushunsak o'zbek tilini bilgan odam inson yo ingliz yo fransuz tilini o'rgansa demak tilning ruhiyati ham bizga o'tib qolar ekanda biz shu inglizchasiga fransuzchasiga nemischasiga fikrlaymiz degan ma'no chiqib qoladi menimcha bunday emas chunki har bir ona tilini inson mustaqil o'rgansa dunyo tillarini qanchasini o'rganmasin o'sha tilning ruhiyati o'rgangan odamga o'tib qolmaydi to'qsondan ortiq til bilgan farobiy baribir shu turkiy o'zbekligicha qoldi buyuk buyuk olimlar qancha tilni bildi lekin uning aksi u'rgani yo'q faqatgina bugungi yoshlar bilan bog'liq bo'lgan jihatlarni nazarda tutmang bugun ko'rib turibsiz aslida ona tilimizni qoyil qilmagan yoshlarimiz ona tilini bilmaydiyu lekin ingliz fransuz tilini o'rganib o'zlaricha fransuzcha inglizcha fikr qilishga harakat qilib qoldi ular ona tilini yaxshi bilmaslikdan kelib chiqadi lekin e, gombolni fikrini to'g'ri tushunmoq kerak rostdan ham har bir millat tilida millatning tarixini o'ziga e, xosligini ko'rish mumkin buni inkor etmaymiz xullas gomboldning tilshunoslik sohasidagi fikrlarini biz til falsafasiga qo'shgan hissasi deb qarashimiz kerak demak gombolt tilning ichki formalarini yaratdi deyapmiz gomboltning yana eng katta yutug'i til va nutqning dialektik munosabatda o'rganishi umuman falsafiy jihatdan o'rganish bu gomboltga xos bu o'z uz o'zidan gombolt tilni bir sistema sifatida bizga taqdim etadida dialektik munosabatda o'rganishni kechagi darsimizda bundan oldingi darsimizda ham aytdikki demak til mantiqqa yoki falsafaga bo'ysundirilishi kerak emas falsafa va mantiq bilan birga tilni o'rganish kerak bo'ladi chunki biri ikkinchisiz yashashi mumkin emas ya'ni mantiqni tilsiz tilni man mantiqsiz o'rganish mumkin emas ya'ni bu degani ong tafakkur bu til bilan bog'liq tilsiz tafakkur tafakkursiz tilni yuzaga kelishi mumkin emas mana shu juhat, jihatdan to'g'ri tushunishimiz kerak mana bu jihatlar ya'ni tilni sistema sifatida o'rganish ham gomboltdan boshlandi tildagi har bir hodisani dialektik munosabatda organ o'rganishni bizga demak u ta'kidlaydi shu jihatdan yani, juhat, ham gombol yana o'sha o'zidan oldingi tilshunoslardan farqi shuki tilni sistema sifatida tushunish tilni dialektik munosabatda tilni faqat o'zini tadqiq qilish emas tilni o'ziga yondosh bo'lgan fanlar asosida o'rganish kerak tilni insonning o'sha tafakkuri ongi asosida birlamchi uyg'un asosda o'rgansakgina demak til haqida bir fikrlarni tadqiqotlarni amalga oshirish mumkin deydi goboning bu fikrlari tilshunoslikda jahon tilshunosligida yangi bir yo'nalishlarni qarashlarni maktablarni yuzaga keltirdi mana bugungi mavzuimiz to'rtinchi mavzumiz bu tilshunoslik tarixidagi yo'nalishlar va maktablar endi birinchi tilni tarixi til haqidagi munosabatlar nimalardan iborat bugun til o'z tarixida qanday yo'llarni bosib o'tdi tilning tarifi qanday bugungi kunda degan savollarga javob bersak mana bugungi mavzuni ma'lum ma'noda o'rgangan bo'lamiz biz to'g'ridan to'g'ri mana birinchi o'sha tilshunoslikdagi yo'nalishni naturalizm yo'nalishi deymiz yana qaytarib ta'kidlaymanki mana bu hozir biz aytayotgan tilshunoslik tarixidagi yo'nalishlar gombolt ta'limotidan keyin yuzaga kelgan yo'nalishlar chunki tilni endi gombolt o'z o'zidan tilning tarifini aytishni tilshunoslarga demak bir muammo qilib qo'ydida xullas birinchi paydo bo'lgan jarayon tilni natura deb tushunish naturali, naturalizm yo'nalishi bu yo'nalishga xullas asos solgan nemis olimi avgust bo'ladi xullas til natura oddiy qilib tushunishingiz uchun tilni tabiiy hodisa sifatida tilni biologik hodisa sifatida tushunish va tushuntirish avgust Schleicher'ning fikricha til bu organik tizim ya'ni organizm yo ya bir o'simlik yoki inson organizmi yanayam e moddiy tushunishingiz uchun til xuddi o'simlik kabi demak tug'iladi yashaydi faoliyatda bo'ladi vaqti kelib qariydi va yo'qoladi biologik hodisa umuman avgustlinin til biologik hodisa deb ta'rif berishi bu gomboldda ham mavjud edi gombol tilni biologik hodisa sifatida aytdi lekin u biologik hodisa sifatida ko'rgani yo'q uni u sistem sifatida ya'ni bir butunlik sifatida ko'rdi u falsafiy jihatdan fikrladi xullas avgust shlexr esa uni tom ma'nodagi biologik hodisa til tug'iladi yashaydi va wa vaqti kelib qariydi til o'ladi ana shu jihatdan buni tilni bir natura sifatida qarash mana falsafiy mantiqiy fikrlashni gombolddan keyin avgust sler mana shu asosda tilga ta'rif berishni boshlaydi o'ylab ko'rish kerak til haqiqatdan ham noto'g'rimi o'xshay e, bu tilshunosning fikri ham bekorga emas nimalargadir nazar qaratganligi rost deylik tilda ham eskirgan qatlam yangi qatlamlar bor jamiyat tilida bir paytlar ishlatilgan so'zlar mana bugungi kunda yo'q ana shu nuqtai nazardan qachondir shu so'zlar yuzaga keldi faoliyatda bo'ldi deylik o'sha raykom obkom pioner komsomol o oh, kanizak so'zlari tug'ildi yashadi faoliyatda bo'ldi va o'ldi mana shu tomonga qaratgan bo'lishi mumkin lekin bunday bo'lganda ham avgust slex xatosi qayerda deydigan bo'lsak tilni ijtimoiy hayotdan insonlarning aralashuvidan uzoqlashtirdi uning katta xatosi shu edi chunki tildagi mana bunday qatlam bugungi kunda faoliyatda bo'lmagan qatlam u yo'q bo'lib ketgani yo'q o'z maqsadlari asosida qaysidir bir <laughs> ko'rinishlarda albatta bu so'zlar yana tiriladi ya'ni doim ijtimoiy maydonda yuzaga keladi keyingi yo'nalishni biz tilni psixik hodisa sifatida o'rgangan olimni tanishtiramiz o bu gayman Stendel bo'ladi geyman shtendelni fikricha endi til psixologik nuqtai nazardan ta'riflanadi tilni psixologizm deb nomlash til ruhiy hodisa aniqroq qilib aytganda til allohning shaxsning ruhidir yanaham sodda tushunadigan bo'lsangiz dilning yaratguvchisi ollohdir hech kim inkor etmaydi yaratuvchi olloh yaratiqlarning eng sarvari deb insonni bildi insonga ham yaratishni inom etdi yaratdi ana shu eng sarvari bo'lgan inson endi u tilni yaratdi tilni yaratdi endi buni yana ham osonroq tushunishingiz uchun avgust s til tabiiy hodisa deb qaradi tilni paydo bo'lishida insonni rolini umuman unutdi o'z taraqqiyoti o'z qonun qoidasi bilan til paydo bo'ldi degan fikrni tashladi a endi shtentol esa bu yerda ham inson omili garchi mavjud bo'lsada lekin insonning ongli tilga aralashuvi yana uzoqlashtir bu bilan yana tushunish mumkinki til psixik hodisa degani bu shaxsning mahsuli bilan bog'liq shaxs ruhiyatining shaxs ruhiyatining mahsuli deb qaralishida demak agar shaxs ruhiyatining mahsuli bo'ladigan bo'lsa ona tili yoki biror bir til hamma uchun hamma uchun bir xil yaratilgan hamma o'zini imkoniyatidan kelib chiqib shu tilni o'rganadi shu tilga ega bo'ladi lekin shu tilning yo ingliz yo rus yo o'zbek tilining nufuzi uning imkoniyatlari xususiyatlari shaxs şahs ruhiyatining shaxsning tili shaxsning nutqi bilan aniqlanmaydida aniqlanmaydi yani ana shu uchun aytmoqchimizki o'z vuz o'zidan yana bir falsafiy ba'zan tasavvuf asosida fikrlaydigan bo'lsak Allohni inomini biz inkor etmaymiz olloh insonni gapiruvchi qilib yaratgan lekin inom insonning o'ziga ham demak harakati uning faoliyati bilan bog'liqligini tushunishga harakat qilaylik agar til xuddi naturaga o'xshab tayyor berilsa tayyor til qonuniyatlari hammasi oldindan tayyor qilingan bo'lsa unda nega bandalar bir xil fikrlamaydi bir xil nutq so'zlamaydi demak tilning ijtimoiy hodisa ekanligi ya'ni tilning o'sha o'ziga xos nufuzi har bir shaxsning o'z nutqi bu harakatlar jamiyat va shaxsning faoliyati bilan bog'liq deb tushunishimiz kerak bo'ladi lekin o'sha stendal tomonidan ilgari surilgan g'oyani biz mana bugun siz bilan tahlil qilyapmiz osongina inkor qilyapmiz lekin bu g'oyalarni berish o'sha davrda juda katta bir nima deydi ilmning toshi sifatida ilmning bir bahosi sifatida yuzaga kelgan o'zidan o'zidan o'z o'zidan kelgan fikrlar emas bunday fikrlar bunday mantiqiy fikrlar u bu olimning tilga bo'lgan tarifida nimalardir asos bo'lganligi rost chunki biz hozirgacha tilni ba'zan ijtimoiy hodisa ekanligini unutib e, mana ilohiy hodisa yoki bir tabiiy hodisa sifatida qarab ep kelayapmiz tilning ijtimoiy hodisa deyilishiga meni bir yaxshi nazariy asosim bor uni bir keyingi darslarda uni aytib beraman lekin biz har qanday holatda ham ilmiy fikrlashga harakat qilamiz chunki mana oson tushunishga harakat qiling ikki yo'nalishda ham tilning paydo bo'lishida uning shakllanishida hamda uning rivojlanishida inson omili uzoqlashib qolyaptigiz yoki sizni o'rganish til haqidagi ilmingiz boshqa bir o'rtog'ingizni boshqa bir talabani boshqa bir shaxsni demak o'rgangan ilmidan farq qiladiku aslida bu ilohiyat bo'lganda hammamizga birday qilib bir xil ilmni berish kerak edi bir xil fikrlab bir xil nutq so'zlay olishimiz kerak edida mana shu holatlar ya'ni tilning natura ekanligi tilning psixi hodisa ekanligi gomboldning ta'limoti asosida yuzaga kelgan yangi bir oqimlar yangi bir yo'nalishlar deb tushunishingiz kerak bo'ladi xulosa shunday bo'ladi xullas til bugungi kunda natura ham emas til bugun psixik hodisa ham emas til ijtimoiy hodisa bu bilan tilni psixologiyadan farqlab qo'yamiz degani emas til har qanday holatda til hodisasi bo'ladimi o'rganilayotganda tilni dialektik munosabatda o'rganamiz bugun til mantiq bilan til psixologiya bilan til falsafa bilan birga o'rganiladi bu jarayon o'sha har qanday millat tilining shakllanishida rivojlanishida qolaversa umuman jamiyatning rivojlanishida shaxsning komillikka intilishida tilning mana bunday dialektik munosabatda o'rganilish holatlari ma'qul keladi keyingi -ki maktablar ham bor bu keyingi -ki darsimizda o'rganamiz buni bizsosi sotsiologik lingvistika deymiz satsur bilan bog'liq bo'ladi bugungi mavzumizni ya'ni bugungi ma'ruzaning qisman davomi sifatida keyingi -ki, demak darsda yana tilning ta'riflari haqida biroz siz bilan suhbatlashishimiz mumkin bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat